Assalomu alaykum, Nur Invest kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan yana bir juda ham muhim va qiziq bo'lgan mavzu dividend portfel yaratish, ya'ni passiv investitsion portfel yaratish qanday holatda bo'ladi va bunaqangi portfel yaratish uchun qanday qilib aksiyalarni biz bozordan saralab olishimiz mumkin. Bunda ahamiyat berish kerak bo'lgan narsa sifatli va uzoq muddatdan beri dividend berib kelayotgan kompaniyalar hisoblanadi. Shuning uchun birinchi navbatda keling ko'pchilik oramizda balkim dividend nimaligini bilar, lekin bizni oramizda kuzatuvchilar orasida ham dividend nimaligini balkim tushunmaydiganlar, balki bu sohada endi kirib kelayotgan insonlar bo'lsa, bu haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Dividend asosan kompaniyani ko'rgan daromadidan o'zini investorlar uchun ajratib beradigan daromad summasi hisoblanadi. Buni kompaniya o'zi xohlagancha berishi mumkin. Mavzuni boshlashdan oldin sizlarga Nur Invest kompaniyasi va Nur Invest kompaniyasidagi investorlar klubi haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ya'ni bizning klubimiz taxminan 1 yil davomida faoliyat olib bormoqda va klubimizda hozir 20 dan ortiq investorlar investitsiya bo'yicha daromad qilib kelishmoqda. Bu yerda ko'rib turganingizdek, ya'ni slaydga e'tibor beradigan bo'lsangiz, kompaniya foyda qilgach aksiyadorlarga bo'lib beradi. Ya'ni kim qaysi aksiyador, ya'ni qaysi investor qancha miqdordan investitsiya qilgan bo'lsa, xuddi ana shu miqdordan dividend miqdori investorlar o'rtasida taqsimlanadi. Buni kompaniyalar o'zlari har chorakda yoki har yilda 2 marta dividend sifatida tarqatishi mumkin. Buni yana bir ko'rinishi naqd pul yoki aksiya ko'rinishida ham tarqatish mumkin degan ko'rsatkichlarni beryapti. Bu nima degani? Agar kompaniya yil davomida juda ham zo'r daromad qildi va investorlarga o'zini topgan daromadidan ularni rag'batlantirish maqsadida va ularni uzoq muddat mana shu kompaniyaning aksiyasini ushlab turishi sabab qilib ko'rsatish maqsadida ularga rag'batlantirish uchun shu dividendlarni taqdim qiladi. Bu investorlarga qo'shimcha daromad olish imkoniyatini yaratib beradi. Ya'ni aksiyaning narxi o'sishidan ham daromad qilish mumkin va dividend ularga qo'shimcha foyda keltiradi. Bu yerda misol sifatida yozib qo'yganmiz, Coca-Cola kompaniyasi 50 yildan ortiqroq davrdan beri investorlariga uzluksiz dividend berib keladi. Bu juda ham yuqori va zo'r natija. Chunki birorta bir kompaniya 50 yil dividend berib kelishi uchun juda ham stabil, juda ham katta holatda va boshqaruv tizimi ham juda ham kuchli bo'lishi kerak. Bu slaydimizni ko'radigan bo'lsangiz, nega dividend strategiyasi muhim? Ya'ni investitsion portfel shakllantirishda ba'zi bir investorlar juda ham konservativ yo'nalishni tanlaydi. Bu ularga qo'shimcha passiv holatda daromad olish imkoniyatini beradi. Ya'ni investor o'zini doimiy ish faoliyati bilan, aytaylik, u tadbirkor bo'ladimi yoki qaysidir bir firmada, zavodda yoki bo'lmasam davlat ishida ishlaydimi, buni ahamiyati yo'q. Va o'zini qo'shimcha ortiqcha mablag'larini qaysidir kompaniyalarga investitsiya qilish orqali oylar davomida, kvartal, yillar davomida qo'shimcha dividenddan daromad qilishi ham mumkin. Bu bemalol qilsa bo'ladigan imkoniyatni yaratadi. Ya'ni dividend sizga qo'shimcha passiv daromad manbai. Buni oddiy qilib tushunadigan bo'lsak, ya'ni kvartira oldingiz, kvartirani arendaga berdingiz, arenda puli sizga как dividend sifatida kelib turadigan daromad hisoblanadi, ya'ni passiv daromad. Bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, dividend bozor pasaysa ham kompaniyalar dividendlarni to'xtovsiz, uzluksiz berib keladi. Ya'ni bozor pastga qarab ketganda ham dividend sizga aksiya narxidan zararda bo'lsangiz ham kompaniya sizni ushlab turish uchun dividend taqdim qiladi va bu sizga qo'shimcha daromadni yaratib beradi. Uzoq muddatda mana shu compound interestda ishlaydi, ya'ni murakkab foizi hisobiga. Aytaylik, siz qaysidir kompaniyaga $1000 investitsiya qildingiz yoki $10,000 investitsiya qildingiz, yillar davomida kompaniyadan olayotgan dividendingizni yechib olmadingizda, faqat ana shuni o'ziga reinvestitsiya, ya'ni qaytadan investitsiya qilish funksiyasini yoqib qo'ydingiz. Mana shu narsa o'zini o'zi ko'paytirib, yillar davomida siz tikkan $10,000 qanchadir yildan keyin mana shu dividendlar hisobiga juda ham katta summaga olib chiqishi mumkin. Har yili o'sadigan dividendlar inflyatsiyaga qarshi kurashni ko'rsatadi. Amerikada yoki bo'lmasam dollar inflyatsiyasini oladigan bo'lsak, hozirgi paytda, ya'ni 2025-yil holatiga ko'ra Amerikani statistikasiga qaraydigan bo'lsak, inflyatsiya miqdori 2,4-2,5% atrofida. Ya'ni bu inflyatsiyaning miqdorini ko'rsatadi. Agar siz dividend hisobidan 3% atrofida dividend oladigan bo'lsangiz, tikkan o'zingizga depozitingizdan yoki bo'lmasam
investitsiya qilgan summadan 3% atrofida dividend bo'ladigan bo'lsa, siz bemalol inflyatsiyani yengib o'tdingiz. Aksiyani narxidan olayotgan daromadingiz bu sizga qo'shimcha katta daromadingizni ko'rsatib beradi. Inflyatsiyani shundan chiqarib tashlasangiz ham bo'ladi. Xo'p, yaxshi dividend kompaniyani qanday tanlash kerak? Ya'ni yaxshi sifatli kompaniya tanlash dividend portfel shakllantirishda juda ham muhim hisoblanadi. Nimaga desangiz, Amerika fond bozorida yuqori dividend taqdim qiladigan, misol uchun 60% lik, 70% lik dividend imkoniyatlarini yoki bo'lmasam 80% gacha dividend imkoniyatlarini taqdim qiluvchi, investorlarni o'ziga jalb qiluvchi takliflar beradi kompaniyalar. Bu kompaniyalar haqiqatan ham sifatlimi? Bular muntazam ravishda bera oladimi degan sizda savol bo'lishi kerak investor sifatida. Shu sababdan ham biz portfelimizga yoki bo'lmasa investitsiya uchun yaxshi sifatli kompaniya tanlashimizda muhim bo'lgan kriteriyalarni siz slaydda ko'rib turganingizdek berib o'tganman. Aynan mana shu narsani xohlasangiz konspektingizga, xohlasangiz skrinshot qilib, alohida qilib eslab qolishingiz juda ham muhim bo'ladi. Bu yerda birinchi navbatda ko'rayotgan bo'lsangiz, 5 yil davomida dividend to'laganman. 5 yil plus. Bu nima degani? Ya'ni oxirgi 5 yilda to'xtovsiz mana shu kompaniya dividend beryaptimi yoki yo'qmi? Mana shu savolga javob bersa agar kompaniya, demak bu sifatli kompaniya haqiqatan ham u kelgusida yana dividendlarini davom ettirishi yoki bo'lmasa bozorda o'zini o'rnini saqlab qolishi mumkin. Chunki kompaniyalar dividend berish uchun birinchi navbatda yuqori daromad olishlari kerak. O'zlarining xarajatlarini orttirib, investorlarga qo'shimcha daromad manbaini shakllantirish uchun bu dividend ularga bonus sifatida beriladi. Endi kompaniya dividend bera olish uchun iqtisodiy inqirozlarga, iqtisodiy tebranishlarga, bozorda bo'ladigan, aytaylik 2008-yilda bo'lgan juda ham kuchli inqiroz bo'lgan. Mana shu davrda ba'zi bir kompaniyalar yashab qolgan, ba'zi bir kompaniyalar bankrot bo'lib, umuman yo'q bo'lib ketgan. Agar siz investitsiya qilayotgan kompaniya shunaqangi krizis davrlarni ko'rgan bo'lsa, demak bu kompaniya haqiqatan ham keyingi krizlarni yengib o'tish uchun o'zida qanaqadir strategiyalar shakllantirgan, immunitet shakllantirgan kompaniya bo'la oladi. Har yili dividendini oshirib kelyaptimi? Ya'ni kompaniya yildan yilga yuqori revenue, ya'ni sotuvlari yuqori bo'layotgan bo'lsa, unga mos ravishda kompaniyani dividend hajmi ham ortib borishi mumkin. Ya'ni 2025-yilda kompaniya 3,5% dividend ajratma bergan bo'lsa, 2026-yilga o'tib kompaniya 3,8%, 3,9% gacha dividendini oshirishi mumkin. Daromad barqarormi? Ya'ni kompaniyani mana shu dividend uchun olayotgan daromadi barqarormi? Mana shu narsa juda ham muhim. Nimani hisobiga? Ba'zi bir kompaniyalar investorlarni ushlab qolish uchun banklardan yuqori foiz miqdorida kreditlarni olishadi va investorlar ana shu narsani shunchaki investorni ushlab qolish uchun dividend qilib tarqatishadi. Shu sababdan ham kompaniya dividend berayotgan bo'lsa, bu dividendning manbai qayerdan kelyapti? Bank hisobidagi kreditlardan kelyaptimi yoki kompaniyaning o'zining daromadlari hisobidan uni investorlarga bo'lib beryaptimi degan savol birinchi o'rinda sizni qiziqtirishi kerak. Keyingisi, biz shariatga muvofiqlik asosida savdo qilganimiz uchun, investitsiya qilganimiz uchun mana shu siz investitsiya qilmoqchi bo'layotgan kompaniya shu shartlarga, joizlik shartlariga javob berdimi yoki yo'qmi? Shu jihatiga e'tibor bering. Payout ratio. Payout ratiosi nima degani? Kompaniya qancha miqdordagi topgan pulini dividend uchun sarflayapti. Aytaylik, kompaniya 100 million foydaga erishdi, ya'ni o'zini xarajatlarini, boshqa xarajatlarni sarflagandan so'ng kompaniyaning yonida 100 million dollar pul qoldi. Endi payout ratio nima degani? Agar kompaniya mana shu 100 million dollarni 60%ni dividend qilib tarqatadigan bo'lsa, ana shu 60% payout ratiosi hisoblanadi. Ya'ni kompaniya o'zi topgan pulini qancha qismini investorlar uchun taqsimlab beryapti degan savolga javob berish kerak. Bu nima uchun muhim? Kompaniyaga topgan pulini 100 million dollar topdi, ana shu topgan pulini 100% hammasini investorlarga tarqatib yuboradigan bo'lsa, bu kompaniya kelgusida o'zini narx siyosati bo'yicha strategiyalar shakllantirish yoki marketing bo'yicha yoki bozorda o'zini ulushini saqlab qolish bo'yicha yangi strategiyalar, yangi bozorlarga kirish bo'yicha o'zini maqsadlarini amalga oshira olmay qoladi va kompaniya minusga qarab ketib qolishi mumkin. Shu sababdan ham biz sanab o'tgan faktorlarni hisobga olgan holda kompaniya o'zini payout ratiosi qancha foiz ajratayotganini bilishingiz juda ham muhim hisoblanadi. Keyingisi dividend yield qancha? Ya'ni siz investitsiya qilmoqchi bo'lgan kompaniyangiz, agar siz yuqori dividend xohlayotgan bo'lsangiz,
aytaylik 3%, 4% bu yuqori stabil kompaniyalar uchun juda ham yaxshi ko'rsatkich. Lekin kompaniya 20%, 30% dividend taklif qilayotgan bo'lsa, bu juda ham shubhali bo'ladi, chunki stabil o'sib kelayotgan kompaniya juda ham katta miqdordagi yillik dividend ajratmalarini taqdim qilmaydi. Bu sizni kompaniya saralashidagi yana bitta muhim bo'lgan skrinerlardan biri bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda siz ko'rib turganingizdek, dividend kinglar va dividend aristokratlar degan atamalar bor. Bu qanaqangi kompaniyalar hisoblanadi? Dividend kinglarda bu yerda ko'rib turganingizdek, slaydni dividend king bo'limini ko'rayotgan bo'lsangiz, kriteriyalar berib qo'ydi. Ya'ni kompaniyalar dividend king maqomiga erishish uchun bir nechta shartlarga javob berish kerak. Bu yerda birinchisini ko'rayotgan bo'lsangiz, kamida 50 yil davomida dividendni uzluksiz oshirgan bo'lish kerak. Ya'ni yaxshilab kontekst e'tibor berayotgan bo'lsangiz, kompaniya 50 yil davomida dividend berib kelayotgan emas, yillar davomida dividendini oshirish kerak. 50 yil davomida. Endi tasavvur qiling, agar kompaniya 50 yil davomida to'xtovsiz dividend oshirayotgan bo'lsa, ya'ni o'zini topgan daromadi hisobidan oshirayotgan bo'lsa, bu kompaniya o'rtacha holatda agar Amerika iqtisodiyotini ko'radigan bo'lsak, 2008-yilda, 2000-yilda, 2020-yilda va 2022-yillarda va 94-yillarda ham va 99-yillar, 99-2000-yildagi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, kompaniya eng kamida 4 ta yoki 5 ta krizisda boshidan o'tkazgan va u kelgusidagi krizislar uchun, iqtisodiy krizislar uchun ham o'zida immunitet shakllantirgan. Bunaqangi kompaniyalar bozorda juda ham moshni o'rnatib olgan, bozorda juda ham haqiqatdan yuqori daromadga ega bo'lgan, o'zini potensialiga ega bo'lgan kompaniyalar hisoblanadi. Bunaqangi kompaniya investitsiya qilib, siz pulingiz yo'qolib ketishi xavfi juda ham pastroq bo'ladi. Keyingisi, bu savolga javob berish uchun S&P 500 a'zosi bo'lishi shart emas. Ya'ni dividend king maqomiga erishish uchun bu kompaniya S&P 500 indeksi qatorida o'tirish shart emas. Bu unchalik muhim narsa emas, chunki bunaqangi kompaniyalar asosan Dow Jonesda indeksida o'tirishadi. Har qanday sektor yoki o'lchamdagi kompaniya bo'lishi mumkin. Ko'pincha katta barqaror kompaniyalar bo'ladi. Ya'ni o'zini nishasida, o'zini industriyasida barqaror bo'ladi, chunki ular pikiga chiqib olgan. Masalan, Coca-Cola kompaniyasini aytishingiz mumkin yoki Pepsi kompaniyasini aytishimiz mumkin. Yoki oramizda ko'pchilik ishlatadi Britvani yoki bo'lmasa Brown degan soqol oladigan apparatni ishlatasizlar. Bu Procter & Gamble degan kompaniya, ya'ni P&G degan kompaniyani produktlaridan bittasi. Bu nimani bildiradi? Bu kompaniyalar shunaqangi darajada pikiga chiqib olgan, bular uje kengayadigan joyi yo'q. Boshqa davlatga ham borish shart emas, boshqa zavodlar qurish ham shart emas, chunki bular uje pikida. Undan ortiq kengaya olmaydi. Shu sababdan bu kompaniyalar topgan daromadini katta qismini faqat investorlariga dividend sifatida tarqatib yuboradi. Bu sizga nimani imkoniyatini beradi? Bu kompaniyalar asosan iqtisodiy krizis davrida ham dividend beradi, chunki bu kompaniyalar produktlari asosan birlamchi iste'mol mahsuloti hisoblanadi. Johnson & Johnson degan kompaniyani ko'pchilik biladi, adashmasam. Johnson & Johnson degan kompaniya shu dori vositalari va iste'mol tovarlari uchun, qanaqadir birlamchi iste'mol tovar uchun mahsulotlar chiqaradi. Qanaqadir iqtisodiy inqiroz bo'ladimi, urush bo'ladimi, iqtisodiy tanglik bo'ladimi, insonlar doim dori-darmonga yoki bo'lmasa birlamchi ehtiyojlarga doim talab bo'lgani uchun bu kompaniyalarda sotuvi har qanaqa davrda ham bo'ladi. Shu sababdan ham iqtisodiy inqiroz davrida ham bu kompaniyalar dividend berish imkoniyatiga ega. Keyingisi dividend aristokratlar degan kompaniyalar ekan. Bu aristokratlar qatoriga kirish uchun bu kompaniya qanaqangi savollarga yoki kriteriyalardan o'tish kerak. Birinchisi, ko'rayotganingiz S&P 500 indeksida bo'lish kerak. Ya'ni bular S&P 500 indeksiga qo'shilgan bo'lish kerak va kamida 25 yil davomida uzluksiz dividendlarni oshirib kelayotgan bo'lish kerak. Agar kompaniya 25 yil davomida dividendini oshirib kelayotgan bo'lsa, ya'ni uzluksiz oshirib kelayotgan bo'lsa, bu haqiqatdan ham moliyaviy kuchli kompaniyalar, o'sib kelayotgan kompaniya va ular ham kelgusida dividend king qatoriga qo'shish imkoniyati bor degan kompaniyalar bo'ladi. Kompaniya bozor kapitallashuvi kamida 3 milliard bo'lishi kerak. Ya'ni aristokratlar maqomiga erishish uchun 3 milliard dollar atrofida bo'lishi kerak. Va to'rtinchisi, har kuni o'rtacha savdo hajmi belgilangan darajadan yuqori bo'lishi kerak. Ya'ni savdo hajmi bir kun pastroq, bir kun yuqori bo'lmasligi kerak. Har doim belgilangan darajadan yuqorida bo'lish kerak deyiladi.
Endi dividend aristokratlarini va dividend kinglarni qanday qilib topsak bo'ladi va qaysi saytlarda ko'rsa bo'ladi. Buning uchun Google'ga kirasiz, mana dividend king deb. Dividend king 2025-yil uchun beradigan bo'lsa, chunki yillar davomida bu o'zgaradi. Qaysidir kompaniya uje 48 yil, 49 yildan beri dividend berib kelayotgan bo'lsa, u uje dividend aristokratlardan chiqib dividend kingga qo'shilish uchun yana 1 yil o'tadi. Shuni hisobiga har yili bu list o'zgarib turadi. Bu yerda men siz uchun ko'rsatib qo'yganman mana oldindan tayyorlab sizni vaqtingiz olmasligi uchun. Mana 2025-yil dividend king listlarini ko'radigan bo'lsangiz, hozirda bu yo'nalishda, ya'ni dividend king kompaniyalar soni 55 ta kompaniyani o'z ichiga olyapti. Bu yerda masalan Mo degan kompaniya bor ekan, 686% dividend berar ekan bu kompaniya. Keyingisi bu nojoiz bo'ladi odatda. Pepsi degan kompaniya joiz chiqadi. 4.35% yillik dividend ajratmasiga ega. Bu 4.35% juda ham yozib qo'ygan mana dividend safety bo'yicha very safe, ya'ni juda ham kuchli bo'lgan kompaniyalar. Bu listlarni o'tkazib ko'radigan bo'lsangiz, bu yerdagi boshqa kompaniyalarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Masalan, Johnson Johnson degan kompaniya men aytib o'tganimdek, ya'ni 341% dividend ajratmasiga ega ekan. Yana bu yerda juda ham ko'plab kompaniyalar bor. GPC degan kompaniya bor ekan, 327%. Keyingisi bu yerda PG, yana Procter & Gamble degan kompaniya 253% lik dividend ajratmasiga ega deganini ko'ryapsiz. Mana bu yerda Coca-Cola kompaniyasi yillik 287% dividend ajratmasiga ega degan ma'lumotlarni ko'rsatyapti. Endi bu dividend kinglar bo'yicha list deydigan bo'lsak, bu yerda qaysi kompaniya qaysi sektordan ekanligini ko'rib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Asosiy kompaniyalar consumer staples'danligini ko'rasiz. Ya'ni birlamchi iste'mol yo'nalishidagi mahsulotlar kompaniyalar hisoblanadi. Bu yerda mana sizga yana ham yaxshiroq ko'rinish uchun, to'laqonli ko'rinish uchun listni ekranga yaqinlashtirib ko'rsataman. O'zingiz bu narsani screenshot qilib saqlab qolsangiz ham bo'ladi. Misol uchun bu yerda qancha yildan beri dividend berib kelayotganini ko'rsatyapti. Bu yerda mana PPG degan kompaniya bor ekan, 52 yildan beri dividend beryapti. Mana healthcare, ya'ni sog'liqni saqlash yo'nalishidagi Johnson Johnson kompaniyasi 62 yildan beri dividend berib kelyapti. Ya'ni uzluksiz 62 yildan beri. Bu juda ham katta. Misol uchun ayting, O'zbekistonda qaysi kompaniyani bilasiz? 10 yildan beri yoki 20 yildan beri ishlab kelyapti yoki 30 yildan beri ishlab kelyapti. Bunaqangi kompaniya dunyoda juda ham kam bo'ladi. Shu sababdan bunaqangi dividend kinglar haqiqatan ham moliyaviy baquvvat va moliyaviy sog'lom kompaniyalar hisoblanadi. Faqat joizlariga e'tibor berishingiz kerak. Keyingi kriteriyaimiz aytib o'tganimizdek dividend aristokratlar. Dividend aristokratlarni xuddi shuni Google'ga yozamiz va bizga kerakliklarini dividend aristokratlarning listini ko'radigan bo'lsak, bizga qaysidir kompaniyalarni chiqarib beradi. Xo'p, dividend aristokratlarning soni hozirgi paytda 69 ta kompaniyani o'z ichiga olyapti ekan. Bu yerda qaysi kompaniyalar bor? Mana bu kompaniyalar o'rtacha 591%, aytaylik 6% atrofida dividend berar ekan yiliga. Bu degani $100,000 $6,000 sizda shunchaki dividend hisobida kelyapti degan ma'lumot. Xuddi shu holatda dividend aristokratlarni kriteriyalarni ko'rishingiz bo'ladi. Va mana shu yerdan chiqqan kompaniyalarni o'z moliyaviy tahlil qilgan holatda, ya'ni aytib o'tganimizdek oldingi Guru Focus saytiga qo'yasiz. Guru Focus saytiga kiramiz hozir. Guru Focus saytiga kirib Johnson Johnson kompaniyasini tickerini yozib, misol uchun bu kompaniyani Islomikli saytidan ko'radigan bo'lsak, Johnson Johnson kompaniyasi joiz statusiga ega. Bu kompaniyani moliyaviy holatini ko'rayotgan bo'lsangiz, mana 10 balldan 9 ball berilyapti. Guru Focus ranklar bo'yicha, ya'ni baholash tizimi bo'yicha 10 dan 10 berilyapti. Ya'ni valuesi bo'yicha, financial bo'yicha 10 dan 7 ball berilyapti. Haqiqatan ham juda ham kuchli kompaniyalarni ko'ryapsiz. O'sish ko'rsatkichi bo'yicha kompaniya 10 balldan 8 ballni taqdim qilyapti. Va buni biz ko'radigan bo'lsak, kompaniyani moliyaviy jihatlari va revenuesini ko'radigan bo'lsak, revenuesi yillar davomida yuqori holatlarni ko'rsatadi va kompaniyani va bu yerda net income oxirgi paytda 2024-yilda net income, ya'ni sof foydasi biroz tushganini ko'ryapmiz.
Bunga sabab kompaniya ichida qanaqadir o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Buni siz kompaniyani moliyaviy tahlil qilish orqali yillik hisobotlarni va kvartallik hisobotlarini o'qib chiqsangiz, bu haqida hamma ma'lumotni olsangiz bo'ladi. Va oxirgi paytda kompaniyani keshi kamayib, debti ko'payib borayotganini ko'rsatyapti. Bu biroz vaprosli bo'ladi, ya'ni podozrительный, ya'ni siz bu kompaniya nima uchun qarzi kattalashib ketdi degan savolga javob topadigan bo'lsangiz, bu kompaniya kelgusida balkim haqiqatan ham o'sishda davom etishi, dividendlarni to'xtatmasdan davom etishi mumkin va moliyaviy holatda yana ham yaxshilashi mumkin bo'ladi. Xo'p, bugungi videomiz aynan mana shu, ya'ni dividend haqidagi, dividend portfel tuzish haqidagi ma'lumotlar, mana shu kompaniya saralash haqidagi ma'lumotlar shundan iborat va oxirgi sizga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotim, endi agar siz dividend portfel tuzadigan bo'lsangiz, ya'ni faqatgina dividend beradigan kompaniyalardan portfel tuzadigan bo'lsangiz, imkoniyati bor, har oy dividend olishingiz mumkin. Ya'ni Amerika fond bozoridagi kompaniyalar har 3 oyda, har kvartalda bir martadan dividend berishadi va ular o'zlarini turli oylarga taqsimlab chiqadi. Mana bu spiskani ko'radigan bo'lsangiz, men yil 12 oy davomida ikkitadan kompaniyani, har oyda ikkitadan kompaniya dividend beradigan kompaniyalar spiskasini qilib qo'yganman. Bu sizga balkim shpargalka bo'ladi. Ko'rib o'rganib chiqarsiz. Bularning orasida joizlari ham bor, nojoizlari ham bor. Bu shunchaki model sifatida ko'rsatilgan. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, yanvar oyida mana Pepsi kompaniyasi bilan MDLZ degan kompaniyasi dividend berar ekan. Fevral oyida Apple bilan Home Depot kompaniyasi dividend berar ekan. Mart oyida Coca-Cola bilan Cisco kompaniyasi. Bu sizga nimani beradi? Agar ma'lum darajadagi dividend portfel tuzib olsangiz, har oy sizga qo'shimcha passiv daromad, xuddi kvartirani arendaga berdingiz va u yerdan pul kelayotganini ko'rsatib turadi. Bu siz uchun qanaqadir qo'shimcha daromad manbai, passiv daromad manbai yaratish imkoniyati bo'ladi. Videoning so'ngida bir narsani sizga ta'kidlamoqchiman. Agar siz kvartira olib, aytaylik $50,000 yoki $40,000 kvartira olib, uni arendaga beradigan bo'lsangiz, oyiga o'rtacha $300, $400 hozirgi vaqtda daromad kelishi mumkin. Lekin Amerika fond bozoriga investitsiya qilib, $10,000 yoki $5,000 investitsiya qilishdan ham boshlashingiz mumkin va mana shu yerda ko'rsatilgan joiz bo'lgan dividend kompaniyaga investitsiya qilib, har oyda ma'lum darajadagi dividendlarga ham aksiya narxidan o'sishdan daromadga ega bo'lishingiz ham mumkin. Endi o'ylab ko'ring. Kattaroq pul tikib, kichik summa bilan daromad olganingiz yaxshimi yoki kichik summa tikib, yuqori daromad olganingiz yaxshiroqmi? Ikkala jihatni o'ylab ko'rib, hisob qilib, o'zingiz izohlarda fikrlaringizni qoldiring.